Voy, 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 buni qaranglar. Endi blogimni yig'ishtirib, novvoylik qilaman shekilli. Oldinlari shunaqa nonni yeyish uchun tog' yo'llariga chiqishni kutardik. Endi o'z qo'llarimiz bilan tez-tez pishiramiz. Birinchi bo'lib sutga shakar bilan дрожжи solib, opara qilib qo'yamiz. Opara tayyor bo'lguncha to'rab olgan go'shtimiz bilan piyozimizni solib, ustidan yana tuz sepib, ozgina piyoz o'ldirib olamiz. Ustidan tayyor bo'lgan oparamizni solamiz, ozgina yog', eritib olgan sariyog'imizni solib, to yumshoq xamir bo'lguncha un solib, xamir qurib olamiz va xamirimizni oshirishga qo'yamiz. Xohlasanglar, go'shtli начинка ni o'rniga ko'katli начинка qilsanglar ham bo'ladi ichiga. Xamirimiz shiringina bo'lib oshib chiqdi. Videoda ko'rsatilgandek qilib yoyib olamiz. Ustiga chakich urib, tuxum surib, sedana sepib, духовка ga yuboramiz. 180-190 gradusda shu ustilari shunaqa qizarib, pishguncha pishirib olamiz. Qaynoq holatida ustiga sariyog' surib chiqsanglar, yana ham maza bo'ladi. Baribir o'zimizni o'zbek milliy nonlariga hech narsa yetmaydi. Butun oshxonamni nonni isi tutib ketdi. Pishirmoqchi bo'lganingizda qidirib qolmaslik uchun saqlanib qo'yishni unutmanglar. Pishirganlarimiz ibodatlarimizga quvvat bo'lsin.